Man tanishgan bo'lardim, part 1. Man tanishgan bo'lardim, sportsmen bo'lsa. Tanishgan bo'lardim, agar u qizni rangi sariq bo'lsa. Man tanishgan bo'lardim, bo'yi 185+ bo'lsa. Man tanishgan bo'lardim, lekin man o'g'il bolalar bilan tanishishni xohlamayman. Ketdi. Man tanishgan bo'lardim, o'zini fikrini bemalol ayta oladigan va yashirmaydigan, fitna qilmaydigan qiz bo'lsa. Jasmin, siz bilan tanishmasak ovora bo'lmaydi. Men gaplashgan bo'lardim. Tanishgan Ronaldoga. Ertaga to'y уже. Gaplashgan, вот erga tekkan bo'lardim, Ronaldoga o'xshagan bo'lsa. Yosh hozir 40 yoshga yaqinlashib qoldim. 40 yoshga kelib bemalol yozaveringlar. Man tanishgan bo'lardim, ko'zi chiroyli bo'lsa. Man tanishgan bo'lardim, sochlari uzun bo'lsa. Socham, socham. Man tanishgandim, qo'lida iPhone 17 Pro Max bo'lsa. 17, 17, ha. Man tanishgan bo'lardim, agar bo'yi mendan past bo'lsa. Uzun bo'lsa tanishmayman. Tanishgan bo'lardim, toshkentlik bo'lsa. Yo'q, toshkentlik bo'lsin yoki sochi uzun bo'lsinmi? Qaysi biri? Toshkentlik bo'lsa. Toshkentlik bo'lsin. Sochi katta, kal bo'lsa ham bo'ladi. Yo'q. Tanlang. Sochi uzun bo'lsa. Ha, soch gaplashib berdim. Bu yog'ini sal. Man tanishgan bo'lardim, agar u qiz Kurtlar vodiysini ko'rgan bo'lsa. Kimni? Yo'q, Po'lat Alemdar. Kurtlar vodiysi. Bizga Ikkita yigit kerak edi. Miya buyuryapti, til bajarmayapti lekin. Man tanishgan bo'lardim, soqoli bo'lmasa. Aytishadi-ku, идеальный bola yo'q deb, mana идеальный bola topish niyatim yo'q. По настроению kiyintirsam bo'ladi. Zo'r, baxtli bo'lsin. Bunaqa baxtga boru har kim erishmaydi. Man tanishgan bo'lardim, qizlar kiyimiga umuman tushunmayman o'zi. Yarashsa bo'ldi, o'ziga yoqadigan qulay kiyim kiysa tanishgan O'ziga bo'lardim. yoqadigan, o'ziga Rahmatjim, yoqmasa har xil kiyimi yoqishi mumkin. Fikrlashi bor qizlar yoqadi. Fikrlashi bor qizlar o'zi biladi. Ma'lum. Siz hozir Jamshidga ko'rmasliklari uchun pistolet to'g'rilashimiz kerak. Tepasiga o'tiring. Jamshid aka, bizni kechiring. Ming bor uzr, aka. Bo'ldi. Keladi, keladi. Nima? Kleyni ochdinglarmi? Musbuddin aka, Hey, man sizlar uchun, sizlar tegmanglar, bir man sizlar uchun. Bo'ldi, hech kim ayblanmay, hech qachon bir narsalarga tegmang.